What's up my gamer? Sirlanman Aaron Fadosla bu Stranded deyip. Bu epicisk oyunda biz nafaqat tirik qolishimiz kerak. Balkim ovqat yeyishimiz kerak, suv ichimiz kerak, akuladan himoyalanishimiz kerak, uy qurishimiz kerak va albatta tirik qolishimiz kerak. Bu ishlar jarayonida bizga har xil hayvonlar xalaqit berishadi. Lekin biz sizlar bilan birga professional Robinzonlarmiz. Takshto o'ylaymanki qiyin bo'lmaydi. Sizlar esa albatta o'zlarni qaynoq laklaringizdan bosinglar va kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Qani ketdik. Oyunu boshida biz qatqidir uch ketyapmiz va bizni samolyot quladi do'stlar. Birinchi ishni sim albatta samolyotdan chiqishdan boshladim chunki samolyotni ichida o'zi qiladigan ishimiz yo'q, tak shu tirik qolishimiz kerak. Birinchi kun. Toza havoni siz do'stlarmi? O, akula salam. Bunaqa paytda do'stlar tushkunlikka tushmaslik kerak va men albatta o'zimni birinchi orolimga qarab yo'l oldim. Robinzon na svezi, detka. Va albatta o'zimizni lotkamizni chetga olib qo'yamiz chunki oqib ketsa biz shu to'qib ketamiz. Menga bunaqa problemalar kerak emas. Orolga tushganimizdan keyin men o'zimga resurslar yig'ishni boshladim chunki resurslar bizga juda ham kerak bo'ladi. Undan keyin o'zi boshlang'ich instrumentlarni yasashni boshladim. Hammasi Minecraftga o'xshaydi. Minecraftni bilmaysizlarmi? Boshqa bironta o'yinni o'ynamaysizlar, o'lib ketasizlar. Undan keyin keyingi instrumentga menga arqon kerak bo'ldi. Shuning uchun yukalarni yig'ishni boshladim. Birinchi pichoq. Yes sir. Aytgancha bizda epichik soat ham bor ekan. Bu soatda bizda jonimizda qornimiz ochligini, chanqoq urayunini va oxirgisini tushunmadim ekanligini ko'rsatar ekan. Shuncha ishlagandan keyin albatta bizda qornimiz ochdi va men ovqat topish bilan shug'ullandim. Hayya. Qorni zuppa degandan keyin albatta bizga kastor kerak bo'ladi. Kastorda ovqat pishirmasak bizga kastor nimaga kerak? Normalda. Va menga mana bu juda ham chiroyli konteyner qiziqarli bo'ldi. Nima bor ichida? Menga yana cho'plar kerak bo'ldi va men shu cho'plarni yig'ishni boshladim. Albatta ichini ko'rish kerak buni. Gapinga qo'shilaman do'stim. Bizda keyingi ishimiz shunchaki kakos olish kerak edi va ichidagi suvni ichishimiz kerak. Bizga shunaqa qil deb yozib qo'yishibdi. Mana bitta. Bizda kakosimiz xursand emas. Suvni ichganimiz ma'qul bo'lmadi, po'moyman. Shu orada bizda o'rinimiz ham ko'tarildi. Dar shu yerda men uy qurish bilan shug'ullandim, chunki uysiz qana qilib biz umuman o'yinni saqlant qilamiz va qana qilib uxlaymiz. Betta ham uxlash kerak do'stlar. Uyimiz bor, ovqatimiz bor, endi faqat bizga pastayanni kelib turadigan suv manbayi kerak bo'ladi va men shu ish bilan shug'ullanishga qaror qildim. Bizda suv manbayimiz yashash uchun bizga palma bargi kerak bo'lar ekan. Olg'a. Yes sir. Menimcha uyga uy qiladigan vaqt keldi. Uysiz Robinzon qanaqa Robinzon bo'ladi? Uysiz Robinzon. Okay. Orada 1-2 soat uxlab olish kerak chunki juda ham charchadim men bugun ishlab. Uyni men suv ustiga qurishga qaror qildim. Na qisqa chiroyliroq bo'ladi. Mana uyim chiroyli bo'lish kerak. Butterfly click deyotgan quyosh chiqishini tomosha qilish qanday mazza. Undan keyin men ovqat topish bilan shug'ullandim chunki qorni yosh, bizda ovqat yo'q. To'xta. Va navbat bizda kemalarga ham yetib keldi. Men kemalarning ichini ko'rishga ketdim. O'yladimki, o'sha yerda juda ham zo'r narsalar topaman deb. Lekin xato o'ylagan ekanman. Jenerson. Birinchi qayiqdan buqam chiqmagandan keyin men o'sha keyingi kemalarni ko'rishga yo'l oldim. Va bu kemada juda ham yaxshi narsalar bor ekan. What the hell? Bu boyliklardan xursand bo'lib o'zimni bazamga olib kelishga qaror qildim. Ovqat yeb olamiz, suv ichib olamiz va keyingi kemaga olg'a. Bitta kemani tomosha qilib, juda ham katta kemani topdim. Do'stlar, Titanik topdim. Men bu kemani albatta ichini ko'rishim kerak edi. Shuning uchun men uyga kelib, kerak bo'lmagan narsalarni hammasini tashlab, kema tomon yo'l oldim. Afsuski, kemani ichidan unaqa zo'r narsalar chiqmadi. Shu bizda bor narsalarni prosta ko'paytirdik bo'ldi. Undan keyin juda ham xafa bo'lib, uyimni davomini qurishga qaror qildim, chunki bizni uyimiz hali tayyor emas. Menga esa tayyor chiroyli uy kerak edi. Hatto shun bilan xursand bo'lardim. Va o'yin davomida qo'lim bilan nimadir bo'lganini tushundim. What the hell? Nima bo'ldi qo'lim bilan? O'lib ketmayman deb o'ylagan edim. Qolgan pay do'stlar faqat shu daraxt sindirish, materiallar yig'ish va uyimni davomini qurish bilan shug'ullandim. Orasida baliq ovlab ham ispat qildim, chunki biz faqat krab yeyishga ishqiboz emasmiz. Shunday ekan, baliq ta'mini ham ko'rishimiz kerak edi. Lekin to'satdan bizni yaqin do'stimiz bizdan xabar olishga keldi. What the fuck? Ishtonimizga g'ish tashlagandan keyin men sekingina o'z orolimga qaytishga qaror qildim. Kisht. Uyimizni fundamentini bitirib bo'lgandan keyin uyimizga albatta devor kerak bo'lardi. Va to'g'ri aytasizlar. Men shu ish bilan shug'ullandim. Uy devorni bitirib qarasam, uje qorong'i tushdi va men uje ujin harakatiga tushdim. Pishgan go'shtni olaman deb o'tni o'chirib qo'ydim. Ha.
bu man. Nimaga? Shuncha sarguzashtdan keyin men uxlab dam olishga qaror qildim. Keyingi kun oldingi kunlardan hech qanaqa farqi yo'q edi. Shunchaki men ertalabdan turib sirazo resurs yig'ishni boshladim chunki mani uyim oxirgacha hali bitmagan edi. Oroldagi bor arqonlar namasini yig'ib chiqdim. Chunki mana uyimga elektrisi kerak bo'lardi, men udobno chiqib tushim uchun. Bir pas turib qarasam bizda orolda o'zi arqon qolmabdi, lekin menga arqon juda ham kerak edi. Shunday ekan, men boshqa orolga yo'l oldim. O'ylagandimki, men sog'-omon qaytib kelaman o'sha oroldan deb. Lekin afsuski, men bitta o'zim bormadim do'stlar. Men bilan bizni yaqin do'stimiz birga bordi. Albatta kelgan joyimizni eslab qolishimiz kerak. Orolga tushishim bilan mana juda ham iliq kutib olishdi. Undan keyin men o'zim go'ji refri yig'ishni boshladim va yo'lda orol hukmdorini ham uchratdim va unga bitta kim haqiqiy boss ekanligini tushuntirib qo'ydim. Undan keyin ko'rgan narsamni ko'rib prosta shokka tushdim. Biz ayovsiz jang qildik. 7 kun u 7 tun. Bizning jangimiz doston bo'ladi. Va bu ashaddiy jangdan keyin men o'zimga ozgicha ko'proq ishonvordim va bu meni eng katta xatoim bo'ldi. Jinursan, katta xato qildik. Meni o'ldirgandan keyin ustimdan ham kulib ketdi. Xodislo o'ylayman, Karoliksaga yoqdi. O'ylaymanki, sizlarning nasrenglar ozgincha bo'lsa ham ko'tarildi. Bu videodan keyin mana главный maqsadim shu edi. Yangi formatlarga qanaqa? Yoqdimi, yo'qmi? Albatta bu haqida kommentariya yozib qoldiring. Videoni oxirigacha tomosha qilgan uchun katta rahmat. Yangi videolarimda ko'rishguncha hammaga xayr do'st. Kanalga obuna bo'l. Kanalga obuna bo'l. Va hech qachon like haqida ham unutma. Kanalga obuna bo'l. Kanalga obuna bo'l va sen hech qachon like haqida ham unutma.